Ana şu babda gapiradigan bo'lsak, namoz haqiqatan bandani poklovchi omillardan, vositalardan biri hisoblanadi. Tahorat bo'lganidek, namoz eng ulug' poklovchi narsa, omil, vosita. Namoz dinning ustuni. Namoz mo'minning me'roji. Namoz gunohlarni mag'firat qilishga sabab bo'luvchi omil. Namoz tavhidni, iymonni, ixlosni mustahkamlovchi eng kuchli omil hisoblanadi. Va namozni fazlini, xayrini, barakasini aytib ado qilib bo'lmaydi. Qanday qilib namoz poklovchi bo'lishi mumkin? Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Aqimis solah." إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله تعالى أقيم الصلاة ديابد وزا عربت لده صلاة ديگانه نماز ديگانه نماز اوقده دسه صلاة ديده لكن بيرده أقيم الصلاة نمازنه تك ترغز ديابده دمك نماز اوقش باشقه يكن namozni tik turg'izish boshqa ekan. Bu nima degani? Demak, batamom qil, tugal qil, o'tirib qolmasin, bukilib qolmasin, egilib qolmasin, tik tursin. Ana bu yerdan chiqyapti. Namozni tik turg'iz, qoyim qil. Ana shunda mukammal bo'ladi u. Cho'kalagan bo'lmasin, o'tirib olgan bo'lmasin, egilib turgan bo'lmasin. Yana aytibdi, inna ta'kidlaydi Alloh. Albatta va albatta deyapti. As-salata tanha anil fahshai val munkar. Namoz fahsh ishlardan, munkar ishlardan qaytaradi. Va zikrullohi akbar. Namoz Allohning ulug' zikri, ulug' Allohning zikridir. Ana Alloh nima qilayotganingizni bilib turibdi. Namozda nima qilyapsizlar? Namoz o'qib turib xayolingizlar boshqa yoqqa qochyaptimi? Yoki ixlos bilan faqat Allohni o'zini ko'rib turganday bo'lib o'qiyapsizlarmi? Hammasini biladi. Demak, namoz haqiqiy namoz bo'lsa, Alloh iroda qilgan namoz bo'lsa, qoyim turgan namoz bo'lsa, o'z o'quvchisini fahsh, munkar ishlardan qaytarar ekan. Haqiqiy namoz o'qigan odam fahsh, munkar, yomon ishlarni qilmas ekan.